Joriy kuz qish mavsumiga Toshkent viloyati elektr tarmoqlari korxonasi tizimida tayyorgarlik ishlari to'liq yakuniga yetkazilgan. Ma'lum qilinishicha, mavsum uchun respublika hamda mahalliy byudjet hisobidan yetarli mablag' ajratildi. Bajarilgan ishlar hajmi o'tgan yillarga nisbatan 25-30% yuqori bo'ldi. Respublika ishchi guruhining hududlarni o'rganish jarayonida qo'shimcha dasturlar shakllantirilgan. Ta'mirlash, tiklash ishlarining moliyaviy manbasi belgilab berilgan edi. Mazkur hujjat ijrosi doirasida Chirchiq shahridagi yana bir nim stansiya modernizatsiya qilinmoqda. Mahalliy korxonada ishlab chiqarilgan yuqori kuchlanishli transformatorning o'rnatilishi bilan nim stansiyadagi yuklanish keskin pasayadi. Quvvati qariyb 2 barobar oshadi. 8-chi tuman nim stansiyasi bitta 6300 kV transformatorli va 10000 kW transformatorli quvvatga ega bo'lgan. Yillar davomida iste'molchilar soni oshganligi sababli ikkita transformator yuklama bilan ishlab kelgan. Shu sababli ikkita transformatorning o'zgartirish kirgizilgandi. Bitta 6300 va bitta 10000 kW quvvat transformator o'rniga ikkita 16000 kW quvvatli transformator o'zgartirilyapti. Buni natijasida qo'shimcha 10000 MW zaxiraga ega bo'lamiz. Mazkur nim stansiya shahardagi 9 ta mahalla fuqarolar yig'inlaridagi 10000 aholi xonadoni hamda 400 dan ziyod tadbirkorlik subyektlariga xizmat ko'rsatadi. Obyektda qo'shimcha quvvatlarning zaxirasini ta'minlanishida shaharning keyingi 3-4 yil ichidagi ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi, elektr energiyaga nisbatan ehtiyojning o'sib borishi inobatga olindi. Chirchiq shahar bo'yicha ushbu yil jami 30 ta yangi 600 ta transformatorlar qabul qilib, o'rnatish ishlari bajarildi. Buning natijasida 45 ta transformatorning quvvati oshirildi. Shahar bo'yicha 18 km eski tarmoqlarni sib kabelga o'zgartirish ishlari bajarildi. Bundan tashqari 5 km masofadagi yerosti kabellar yer ustiga chiqarildi. Havo tarmoqlari zamonaviy kabellarga almashtirildi. Shahar elektr ta'minoti tizimida bu yilgi bajarilgan qurilish, ta'mirlash ishlari natijasida jami 20 mingdan ziyod iste'molchilarning ta'minot sifati yaxshilandi.